hammaga salom. O'rtaloq internet tarmog'ida juda ham ko'p muhokama bo'layotgan bitta masalaga men o'zimni fikrimni ham bildirishim kerak. Bu yerda biz ham shu yurt farzand bo'lganimiz uchun gapira olmayman. Daraxt kesilmasin, nimadir qurilmasin degan juda ham ko'p Golubiy Kupala tarafda janjallar bo'ldi. O'rtoqlar o'sha yerda aholisi yoki Toshkent aholisi yoki butun O'zbekiston aholisiga murojaat. O'zi bizni mana shu Mahalla do'stligi ko'chasida turadi. Katta-katta daraxtlar bor. O'sha daraxtlarni shoxi necha marta mana shu qor yomg'irda ilib singanda nechta mashinalar pachoq qildi, nechta zarar yetkazdi. Hamma strahovkaga yuguradi. Pulimni ber, pulimni ber. Daraxt sindi, favqulodda voqea bo'ldi deydi. Qayda biz taklif beramiz, shu daraxtlarni ozgina qisqartiringlar. Qorlar erimayapti, katta bo'lib ketgan daraxt suv. Ba'zida hisobga olinadi, ba'zida hisobga olinmaydi. Sizlar shunaqa deyapsizlarki, daraxt qirqilmasin deb. Aslida hokim va'da beryaptilarki, daraxt qirqilmaydi, naqarot ekiladi deyaptilar. Sizlar to'poloq tashlayapsizlar deb o'tirib bitta narsada. Paxta terishga yoki bolalarni ishlatishga har doim qarshi bo'lmaydi. Mana yangi O'zbekiston deyilyapti. Toshkent boshqatdan rivojlanish boshlanayotgan paytda bolalarni kuch kerak emas, majburiy mehnat kerak emas deydi. Vaholanki shunaqa odam bor, uyda itmoqadigan odam o'sha qop chiqib sayr qildiradi. Kerak bo'lsa chiqib axlatini tozalamaysiz. Kerak bo'lsa o'sha yerda kuzda xazon bo'lib ketadimi, daraxt sinadimi, boshqa bo'ladimi, bittayla chiqib shu dom tegida turaman. Shu yoshligim shu yerda o'tgandi, baqir chaqir qolsa, u narsa misol uchun sizlar uchun hech qanaqa foyda zarari yo'q. Sizlar bormaysizlar ham o'tga, tozalamaysizlar, oqlamaysizlar ham, hashar qilmaysizlar. Kimdir mashina hashar qilinglar, o'zlarini ko'cha tozalaylikcha darrov majburiy mehnat bizga mumkin emas deysizlar. Hokim yoki deputatlar bekorga o'tirgani yo'q o'rtoqlar. O'qib, ilm olib, vaqtini ketkazib, yoshligini ketkazib, shu darajagacha yetdi. Birovni o'qigan mehnatini, qilgan mehnatini hech qachon esdan chiqarmaydi. Yanada Toshkentimiz, O'zbekistonimiz gullashga harakat ko'raylik. Hamma narsa sekin-sekin, astachilik bilan bo'ladi. Mani fikrim shunaqa. Agar botga o'sha silyot qo'ysak, 100 yilda birorta odam yaqinlasha olmaydi bu yoqqa. Assalomu alaykum, aziz muxlislar. Bu safargi video murojaatim million jamoasiga bag'ishlanadi. Men eshitdimki, konsertda 2-3 ta sahna ko'rinishlarida meni nomim, meni ismimdan foydalanayotgan emish. Million jamoasi a'zolaridan va Davron Kabulovdan shuni iltimos qilgan bo'lardimki, iltimos, meni ismimdan umuman foydalanmanglar. Men boshqa san'atkorlarga o'xshagan ayab o'tirmayman. Kamida 1 milliard ishtirof qilaman. Birinchi kunning o'zidan konsertlaringiz umuman to'xtatilishi ham mumkin, bu oxir konsertlaringiz ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun men boshqalarga o'xshagan talashib, urushib, internetga chiqib bu narsa qilib o'tirmayman. Birdaniga ishtirofga shundoq tutaman, kamida 1 milliard ishtirof qilsalar. Agar 1 milliard ishtirofga tayyor bo'lsalaringiz, bemalol nomerlarda meni ismimdan foydalaninglar. Men lekin boshqa san'atkorlarga o'xshab ayib o'tirmayman, aytib qo'y. Üçüncü may idi. Hiç esinden çıkmaydı. Üçüncü may bazar günüydü. Taşlı buyurganlar. Bir bravomuzga mehrimiz, bağrımız kengligini ko'rsatyapmiz. Ana shunday talafatdan qudratli bo'lib, bir bravomuzga mehrimiz oshib chiqishimiz kerak. Baxchahridan shaharga keldik. Men xonadonimga Abdaldan 37 fuqaro joylashtirdim. Rahmat. Hammasiga. Men mahalla raisman, tadbirkor mahalla raisi Qozi Izatulloh. Bir umr siz bilan shunday yaqin ko'rishay deb o'tdim. Bir marta qo'lingizni olib ko'rishay. Assalomu rahmat. Endi prezidentimizni jasoratini qarangda, xalqi uchun bu kasallik deb o'ylamadilar shekilli. Shunday bitta og'iz gapimga shunday kelib, menga qo'l berib ko'rishlarda. U kishini shunday oddiyligiga men qoyil qolyapmanda. Yer deb ketsalar ham bo'lar, kim yo'q, shunday qaytdilarda qo'l tashlang deb qo'limni qisib qo'ydilar. А, бахки, бахки. Да, да, серьезно. Видите, смешно. Да. Маш колом. Что на руку шли, ма? Чемпион, я кенсу. А вот цикл, давай, коли, ма. Что, стал спорт, плачу, улак, прямо. Вот электрон чин, ма. Вот теперь еще декабрь, это улак, ма. Ну, шаг ты. Кушна ты еще? Арай, сайдам. Biz bilmadik. Vertolyot o'tgandan bildik.
oq vertolyot ko'rib qoldik-da. Kimning yo'lga chiqdim-da men. Mana shunday turdim-da. Shunda kelyapti o'shirdan prezidentimiz. Qadam shaxtam qadamlar bilan. Dalda bo'ldi prezidentimiz. Katta dalda bo'ldi. Suvda yurishi paxta. Fuqarolarimiz har kuni ertalab avtobus qo'yildi. 7ta 8ta qilib bitta mahallada 10 tagacha odam olib borib shu yerda 1 oy hashar qildik. Yordam berdik, ha, mana buni hamma biladi. Hamma mahalladan bor, 4ta, 5ta ko'pchilik o'zlari bordi mashinasida borib bir kun ishlab kelaydi. Mana xalqimizni bir-biriga mehribonchiligi. Sentri deydimi? Baxtimizni markazi. Markaz hamda yuraveramiz. Mana bu masjidimiz qurilyapti. Ana u yerdan keyin mana uylar qurilyapti, bog'cha qurilyapti. Yana 40ta yangi namunali uy qurilar ekan. Endi xudo xolasi astasak sabr deydiku, xudo xolasi yaxshi bo'lib kelyapti. Bunda chiqamanda o'sha mahallaning ichidan o'tib ishxonamga boraman. Undan chiqib yana peshkom. Har kuni 3-4 km peshkom yuraman. Mana yaqinda chiqdi, mana 1 oy bo'ldi maktab topshirilganiga. Qalaysizlar? Sog'lar yaxshimi? Ha, malatsi. O'qishlar qanday bo'lyapti? Yaxshi. Topalang qilyapsizlarmi? Yaxshi ko'rasizlarmi, rais bobo? Rahmat. Sizlar qancha meni yaxshi ko'rsangiz, men shuncha yosharib yuraman. O'g'il bola, sochini taqqan. Yo'tar gapdi. Maktab bilan mahalla yonma-yon bo'lsa, tartib ham bo'ladi, ish ham bo'ladi. Hammasi tinchlagan bo'ladi. Odob ham bo'ladi-da. Yo, bismillahirrohmanirrohim. Yuringlar bir tovoqlarni ko'rsatay, maqtanib. Qani mani jo'jalarim, oh, oh, oylar. Oylar, oy mening jo'jalarim. Olman, oylar, yo, ay, topalang qilma. Qorozvoy. Hammang yetadi, don. Bu ham bir kichkina xo'jalikda. Ha, bu ham kichkina xo'jalik. Ko'paytiramiz joy. Mana shu yerda shunday yopdim. Xudo xolasi hammasini tekislab, mana shu yerda indukam tovuq ham boqamiz. Nevaralar shunga qiziqyapti. Noshukurchilik qilish kerak emas ekan, do'stlar. Shukronalik qilishimiz kerak. Hammasi xudo xolasa bo'ladi. Biz bilan ko'rishgandan keyin ketdik bo'ldi. Xo'p, bu patqalmilik emas-da. Xo, ishonang, xo, ishonmang. Siz qilgan paytimda aytdim, shu inson ulug' inson bilan ko'rishgan kim mandi, mandi o'zimga dalda beraman. Mamlakatimiz yo'q bo'lib ketish xavf ostida qoldi, deydi Qirg'iziston prezidenti. Qirg'iziston Xitoydan olgan qarzlar sabab ko'plab davlat obyektlaridan mahrum bo'lishi mumkin. Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov qarzlar masalasida fikr bildirib, sobiq prezident Almazbek Atamboyev shunday kelishuvlar tuzganini aytib o'tgan. Japarov Kabar axborot agentligiga oilasining advokati Akin To'xtaliyevning din ishlari bo'yicha davlat qo'mitasi rahbar lavozimidan bo'shatilishiga izoh bergan. Davlat xizmatida bu mening advokatim, do'stim yoki qarindoshim degan tamoyil bo'lmasligi kerak. Mamlakatimiz 30 yil davomida ushbu prinsip asosida yashadi va endi yo'q bo'lib ketish xavfi ostida qoldi. Bizning tashqi qarzimiz qariyb 5 milliard dollarni tashkil etadi. Agar ularning ba'zilari vaqtida to'lanmasa, ko'plab obyektlarni yo'qotamiz. Bunday shartlar bilan kelishuvni Atamboyev tuzgan. Ammo xudo xolisi barcha qarzlardan o'z vaqtida xalos bo'lamiz. Rejalar mavjud degan Japarov. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra 2020 yil oxirida Qirg'izistonning davlat qarzi 4 milliard 850 million 730 ming dollarni tashkil etgan.